Bugun tezkor zamonda yashayapmiz. Ilm, ma'rifat, innovatsion fikrlash mamlakat taraqqiyotining bosh mezoniga aylangan. Dunyo bo'ylab shiddat bilan rivojlanib borayotgan texnologik jarayon insoniyat ehtiyojlari va muammolarini kundan-kunga orttirib bormoqda. Yagona yechim barcha sohalarga innovatsiyalarni joriy etishdan iborat. Innovatsiya bu kelajak degani. Biz buyuk kelajagimizni barpo etishni aynan innovatsion g'oyalar asosida boshlashimiz kerak. Innovatsion rivojlanish va raqamli iqtisodiyot yo'liga o'tishimiz bejiz emas. Chunki zamon shiddat bilan rivojlanib borayotgan hozirgi davrda kim yutadi? Yangi fikr, yangi g'oya, innovatsiyaga tayangan davlat yutadi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 2017 yil mamlakatimizda innovatsion ekomuhitni yaratish va rivojlantirish yo'lida muhim qadam qo'yildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti farmoni bilan O'zbekiston Innovatsion Rivojlanish Vazirligi tashkil etildi va bu borada qator huquqiy hujjatlar qabul qilindi. Mamlakatimizda innovatsion rivojlanish jarayoni tobora mustahkamlanib boryapti. Bu esa eng avvalo aholining yashash sharoitini yaxshilashga, jamiyatning ijtimoiy-iqtisodiy va albatta ma'naviy salohiyatini oshirishga xizmat qiladi. Demak, bugungi dasturimizda mamlakatimizda olib borilayotgan innovatsion islohotlar haqida gaplashamiz. Bironta hudud ham, tarmoq ham zamonaviy ilm va bilimlarsiz rivojlanmaydi. Taraqqiy etgan mamlakatlarda yalpi ichki mahsulotning 50%dan ortig'i bilimlar iqtisodiyoti hisobidan, ya'ni innovatsiyalar va yuqori malakali kadrlar tomonidan yaratilayotgani buni yaqqol isbotlamoqda. O'zbekiston Respublikasi Innovatsion rivojlanish vazirligini tashkil etish to'g'risidagi farmonni prezidentimiz 2017-yil 29-noyabrda imzolaganlar. Bir narsani alohida aytmoqchimanki, prezidentimiz tomonidan haqiqatdan juda ham katta bir siyosiy iroda bilan qabul qilingan ushbu farmon ayni damda va ayni muddao bo'ldi deb o'ylayman. Negaki bugungi kunda mana o'zingiz guvoh bo'lib turibsiz, so'nggi yillarda butun dunyoda amalga oshirilgan ishlar jadal rivojlanib boradigan dunyoda, mana pandemiya sohasida va boshqa sohalarda innovatsiyalar na qadar kerak ekanligi hayotimizga yaqqol o'zimiz guvoh bo'lib turibmiz. Shuning uchun Innovatsion rivojlanish vazirligi tashkil etilgan kundan boshlab biz birinchi navbatda aynan mamlakatimizda mana shu innovatsion ekotizimni yaratishni boshladik. Buning uchun bir nechta qadamlari bor bu narsani. Birinchisi albatta bu huquqiy asosning yaratilishi bo'ldi. Alohida bu narsani ta'kidlab o'tish zarur deb o'ylayman. Bu ham bo'lsa, O'zbekiston, mustaqil O'zbekistonimizning tarixida ilk bora innovatsion faoliyat to'g'risidagi alohida qonunni qabul qilinishi va shun bilan birgalikda ilm, fan va ilmiy faoliyat to'g'risidagi qonunni qabul qilinishi bo'ldi. O'ylaymanki, bu bizni olimlarimiz kutib yashagan kunlardan biri bo'ldi. Alohida ta'kidlab o'tish kerak bo'lgan masala bu O'zbekiston Respublikasining innovatsion rivojlanish strategiyasi hisoblanadi. 2030-yilgacha mo'ljallangan innovatsion rivojlanish strategiyasi. Ushbu strategiya haqida alohida to'xtalib o'tmoqchi bo'lganim sababi ham shundaki, biz ushbu strategiyani ishlab chiqish jarayonida juda ham ko'p masalalarga e'tibor berdik. O'zbekistonni albatta yer usti boyliklari alohida bir katta sohamiz, yo'nalishimiz. Shu bilan birgalikda bizda qishloq xo'jaligi sohasida juda ham katta bir potensialimiz, imkoniyatlarimiz bor. Bu narsani tanlasakmi ekan yo bo'lmasa, hozirgi kunda mana juda ham jadal rivojlanib boradigan alternativ energetika deymiz. Shu energetika sohasidagi quyosh energetikasi, shamol energetikasi va shunga shu kabi ko'plab sohalarni biz asosiy mana shu strategiyamizning asosiy mazmuni, kuchi sifatida qarashni rejalashtirib, har xil sohalarni amalga oshirdik. Lekin biz bir narsani e'tibor berdikki, qaysi sohaga qaramaylik, qaysi sohaga yo'naltirmaylik, albatta ularning barchasi inson bilan bog'liq. Insonning qadri inson kapitali bilan bog'liq. Shuning uchun biz strategiyamizni aynan inson kapitalini rivojlantirish atrofida tashkil etganmiz va 2030-yilga borib O'zbekistonni dunyoning eng rivojlangan 50 ta o'sha global innovatsion indeks baholaydigan indeksimiz bor, jahonniki o'sha global innovatsion indeksdagi top 50 ta mamlakatlarning biriga aylantirishni o'zimizga maqsad qilib belgilab oldik. O'zbekistonda 2018-yilgacha bo'lgan davrda oliy ta'lim hamda ilmiy tadqiqot muassasalarida ilm-fan natijalarini tijoratlashtirishga qaratilgan yaxlit tizim mavjud emas, yoxud samarasiz tarzda yo'lga qo'yilgan edi. Vazirlik tashkil etilgach, bu sohada yangicha yondashuv ishlab chiqildi. Xususan, 2018-2021 yillarda ilm-fan va innovatsion faoliyatga oid jami 75 ta normativ huquqiy hujjat, 2 ta qonun, 5 ta prezident farmoni va 26 ta qarori Vazirlar Mahkamasining
35 ta qarori va 7 ta farmoyishi qabul qilindi. Birgina 2021 yil misolida aytadigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi prezidentining sun'iy intellekt texnologiyalarini jadal joriy etish uchun shart-sharoitlar yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi, fizika sohasidagi ta'lim sifatini oshirish va ilmiy tadqiqotlarni rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi, ilmiy va innovatsion faoliyatni rivojlantirish bo'yicha davlat boshqaruvi tizimini takomillashtirish to'g'risidagi, ilm-fan sohasidagi davlat siyosati va innovatsion rivojlanishdagi davlat boshqaruvini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi, O'zbekiston Respublikasida qayta tiklanuvchi va vodorod energetikasini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori shular jumlasidandir. Mamlakatda innovatsion loyihalarni yaratish asosan shu iqtidorli IT fikrlovchi, bir innovatsion fikrlovchi yoshlar bilan bog'liq va albatta bu bevosita yoshlarni ushbu sohaga jalb qilish bilan bog'liq bo'ladi, to'g'rimi? Mana shu borada innovatsion loyihalarni yaratish vazirlikka kelib, masalan, takliflar berish uchun yoshlar bilan ishlash qanday olib borilyapti? Umuman yoshlarni jalb qilish ushbu sohaga. Juda ham to'g'ri aytayapsiz. Haqiqatda bizda asosiy boyligimiz ham aynan mana shu fuqarolarimiz, yoshlarimiz hisoblanadi. Bejizga hurmatli prezidentimiz ham bu yoshlarimiz kelajagimiz deb atamayaptilar. Aynan mana shu nuqtai nazardan ham biz O'zbekistonda yoshlar mamlakati ekanligini inobatga olgan holda yoshlarga alohida urg'u berib, bu bo'yicha ham tizimli ishlarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Birgina misol qilib, vazirlikning huzurida alohida yoshlar akademiyasi tashkil etilganini ham keltirib o'tishimiz mumkin. Ushbu yoshlar akademiyasini tashkil etilganligi bu yoshlarga yaratib beriladigan imkoniyatlar bilan baholash emas, balki avvalambor o'zini iqtidoriga ega bo'lgan, ixtirochi, yangidan yangi dunyo qarashga ega bo'lgan o'zi bilan birgalikda o'zini shu tadqiqoti, startapi, ilmiy ishi orqali mamlakatimizni rivojlanishiga hissa qo'shaman degan yoshlarni biz shu yerga to'plaganmiz. Bu qisqa davr ichida O'zbekistonda umuman shu paytgacha mavjud bo'lmagan yangi infratuzilmalar, texnoparklar, akseleratorlar, innovatsion poligonlar, shu bilan birgalikda umuman yangicha bir tushuncha sifatida bugungi kunda hayotimizga kirib keladigan startaplar tushunchasi, ularni moliyalashtirish, ularni qo'llab-quvvatlash yoki bo'lmasa venture jamg'armalari tashkil etilganligi va ko'plab-ko'plab narsalarni keltirib o'tishimiz mumkin. Bularning hammasini pirovard maqsadida albatta O'zbekistonda inson kapitalini rivojlantirish va inson kapitali atrofida bo'lgan innovatsion ekotizimni tashkil etish hisoblanadi. Xabaringiz bor, Toshkent shahrining Olmazor tumanida aynan talabalar shaharchasi 50 mingdan ortiq talabalar joylashgan talabalar shaharchasida alohida katta bir inno texnopark barpo etildi. Ushbu texnoparkni barpo etishda biz nafaqat o'zimizdagi bor mutaxassislar, balki chet eldagi eng yetuk mutaxassislardan birgalikda ishlarni tashkillashtirdik. Misol uchun Turkiyani so'nggi 3 yilda eng yaxshi texnopark deb topilgan Yildiz universitetining texnoparkini mutaxassislarni jalb qildik qurilish jarayonida ular bilan birgalikda ishlarni tashkillashtirish uchun. Shunda ular bir fikrni aytib o'tdi. Menga juda ham ma'qul bo'lgani, biz 20 yil oldin texnoparkimizni oddiygina ikkitagina konteynerdan boshlagan edik. Bugungi kunga kelib 800 million dollarlik eksport qiladigan texnoparkka aylandik degan bir fikrni aytib o'tyapti. Xuddi shu narsani men aytmoqchimanki, biz o'sha 2017 yilda prezidentimizning oldida misol uchun shu texnoparklar sohasini ko'targan bo'lsak, O'zbekistonda yoshlar texnoparklari va texnoparklarni barpo etish haqida gapirgan bo'lsak, mana bugungi kunga kelib atiga 3-4 yil o'tib biz ushbu texnoparklarni barpo etib ishga tushirib oldik. Bizga yosh innovatorlar inno texnoparkka g'oyasi bilan kelib, tayyor mahsulot, ya'ni bozorga chiqadigan mahsulot bilan chiqib ketish kerak. Inno texnoparkimiz hozir kelajak kasblari bo'lib kelayotgan eng asosiy 4 ta yo'nalishga bo'linadi. Bu robototexnika, elektronika, biotexnologiya, energetika, IT yo'nalishlari hisoblanadi. Bu yerda bizda davlat xizmatlari markazini tashkil qilganmiz. Bu nima beradi bizga? Birinchi navbatda startapchilarga aynan shu davlat xizmatlaridagi konsultatsiyalarni shu yerning o'zida berishimiz mumkin. Startap kompaniya ochishingiz mumkin bo'lsa, bankimiz bor. Ochish uchun hamma sharoitlar bor. Ertaga yoshlarimizni loyihasiga patent olishimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, intellektual mulk agentligidan ham bu yerda xodimimiz mavjud. Shu yerda o'zida konsultatsiya olishlar mavjud. Hamma sharoit bor. Faqatgina o'sha innovator yosh tarafdan ham o'zida harakat bo'lsa, bu yerda hamma sharoitlar mavjud. Bu yerda mana alohida ishlab chiqarish maydonchasini tashkil qilganmiz. Asosan texnik universiteti talabalari ko'proq ishlaydi. Sababi chunki texnik universitetida o'tiladigan kafedradagi darslar bilan parallel ravishda bu yerda dastgohlarni tanlaganmiz.
ular u yerda oladigan nazariy bilimlarni bu yerda amaliyotda qo'llaydi. Har bir kelayotgan talaba ko'chadan bozorini topib kelish kerak bo'ladi. Agar buyurtmasini topib keladigan bo'lsa, ham nazariy o'rgangan bilimini dastgohda amaliyotda qo'llash mumkin bo'ladi, ham shu ko'chadan olib kelgan buyurtmasiga qo'shimcha daromad topadi. O'z navbatida o'zini qilmoqchi bo'lgan loyihasini birinchi prototipini aynan mana shu yerdagi dastgohlardan foydalanib prototipini bepulga shu yerda biz bilan ishlab chiqarish mumkin bo'ladi. Biz har bir talaba, har bir yosh bilan individual tarzda ishlash tizimini yo'lga qo'yganmiz. Eng yaxshi aynan shu dastgohlarni ishlab chiqarsa bo'ladigan, ertaga kelajagi bor bo'lgan loyihalarni tanlab olib, ularga bu yerda sharoit yaratib beramiz, shu dastgohlardan foydalanish. Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan bo'lajak olim dasturi e'lon qilingan. Aynan shu bo'lajak olim dasturi tomonidan 100 million so'mgacha, 500 million so'mgacha hamda 800 million so'mgacha pul mablag'lari startap shaklida beriladi. Demak, bu ishlab chiqarish maydonchamiz birinchi navbatda yoshlarimiz g'oyalarini, prototip shakllarini shu yerda ishlab chiqarsa bo'ladi. Nafaqat prototip, ertaga seriyani ishlab chiqarishiga agar mavjud bo'lsa, loyihasiga qarab bu yerda ishlab chiqarish imkoniyati mavjud. Ikkinchi navbatda talabalar nazariy o'rgangan bilimlarni amaliyotda bo'lib qo'llashingiz mumkin bo'ladi. Uchinchisi ko'chadan ular buyurtma olib kelib, bu yerda moliyaviy daromad ham topishlari mumkin bo'ladi. Bu innotexnoparkda ham bepul tarzda ta'lim olish mumkin bo'ladi, ham pullik tarzda bepul kimlarga hali turgan komissiya asosida eng yaxshilarini tanlab olib bepul tarzda o'qitamiz, qolganlarga esa pul asosida. Chunki bu texnopark o'z-o'zini yurg'izishi kerak. Mana misol uchun bu yerda hozir lazer dastgohimiz bor, bu yerda yoshlarimiz o'zini innovatsion loyihasini prototipini amalga oshiryapti. Zinapoya desak bo'ladi, shuni avtomatlashtirilgani qilinmoqda. Pastda bir qismi turadi, motor orqali sekin ko'tariladigan tizimni hozir shu lazerda konstruksiya jihatini shu yerda qilib oladi. Miyasini hozir alohida boramiz, elektronika chastida alohida programmalarni dasturlashadi. Hozir bu yerda shu Toshkent davlat texnik universiteti talabalari tomonidan o'zimizda qolib ishlab chiqarish yo'nalishi ham ochildi va shu yerda endi importdan kirib kelmaydi, o'zimiz qolib ishlab chiqaramiz. Bu yerda metal qismini olamiz, o'zimizga kerak bo'lgan hajmda mana bu dastgohimizda kesib olamiz. Bu dastgohimiz 70 santimetr qalinlikdagi metallarni kesishga mo'ljallangan. Mana hozirda kerakligini kesib olamiz va o'rtadagi kuk dastgohimizda buni rus tilida shlifovka deymiz. Tekislab olamiz. O'sha hamma qadar to'g'ri keladigan tekislab olamiz. Keyin u yoqda CNC dastgohimiz bor. Qolipni kompyuterda chizmasi chizib olinadi. Uni dastur qilib olingandan keyin bu yerdagi dastgohimizga qo'yamiz, o'zi avtomatik tarzda frezerlash orqali qolipga ishlov beradi. Va shu orqali bizda qolipimiz tayyor bo'ladi. Bu qolip ishlab chiqaruvchi kadrlar yetishmovchiligi O'zbekistonda juda baland. Bu dastgohlar orqali biz texnik universitet talabalari, Turin politexnik universitet talabalaridan kadrlar yetishtirib chiqarishni maqsad qilganmiz. Texnologiya yo'nalishidagi talabalarimiz, olimlarimiz bu yerda kelib o'zlarini ilmiy ishlarini amalga oshirishlari mumkin bo'ladi. Hali tutgandek, xuddi ishlab chiqarish zonasidagi buyurtmalarni tashqaridan qabul qilib, bu yerda ham monetizatsiya yo'llarini qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Bularda bu yerda ularga barcha sharoitlar mavjud. 80 gradusgacha sovutadigan muzlatgichlarimiz, in vitroda ko'chadan o'stirish uchun alohida maxsus xonalarimiz, alohida sovutgich katta xonalarimiz mavjud va alohida bu yerda tuproq laboratoriyasi, klinikasi ham mavjud. Aynan shu tuproqni o'zini moddalarini ham analizlarini qilish laboratoriyasi alohida mavjud hisoblanadi. Va undan tashqari bu yerda har xil ko'chatlarni o'tkazgandek sinovni o'tkazishganda alohida bu yerda teplitsamiz ham, issiqxonamiz ham mavjud. Marhamat. Hozir mana paytda gidroponik usulida bodring ekilgan. Buni yangiligi endi innovatsiya deb aytishimiz ham mumkin. Bitta ko'chatdan 25-30 kilogacha hosilni olishimiz mumkin bo'ladi. Bu bozor narxidan yoki o'sha dalalardan anchagina ko'proq hosilni beradi. Gidroponika birinchi asosda, ikkinchidan suv tejaladi. Bu gidroponika alohida tomchilab sug'orish bo'lgandan keyin 2 haftadan keyin bodringni olib, boshqa narsa ekishni mo'ljal qo'yamiz.
Biz agar innovatsion ekotizimni mamlakat bo'yicha qurmoqchi bo'lsak, biz har bitta eng chekki qishloqdan tortib, har bitta shahar, tuman, viloyatlarga alohida e'tibor qaratishimiz kerak. Shuning uchun ham biz yoshlar akademiyasiga ham mana bu qurilgan yangidan yangi infratuzilmalarni ham har bitta viloyatimiz, har bitta hududimizda tashkil etib ketmoqdamiz. Tasavvur qiling, O'zbekistonning bir chekka, shu eng chekka tumanlardan bittasi Andijon viloyatining Marhamat tumanida alohida innovatsion poligonni tashkil etilganligi. Ushbu poligon o'z nomi bilan ham yangidan yangi ishlanmalarni test qilish, ishlab chiqarish, tekshirish uchun mo'ljallangan bo'lsa, yana bir xuddi shunga o'xshagan markazimiz bu akseleratsiya markazi. Sirdaryo viloyatining Sirdaryo tumanida alohida tashkil etilgan bu ham bo'lsa, zamonaviy kasblarga yoshlarimizni yo'naltirish va o'rgatish, amaliy bilimlar berishga mo'ljallangan hisoblanadi. Bundan tashqari, har bitta viloyatda alohida biz yoshlar texnoparklarini tashkil etgan vaqtimiz bugungi kunda mana Samarqand, Andijon, Toshkent viloyatlarida faoliyat yuritilyapti. Yil yakunigacha biz hali boshqa hududlarda ham bu narsani tashkillashtiramiz. Nukusda mana barpo etilyapti. Sirdaryo, Guliston shahrida, Navoiyda, Buxoro, Jizzax va shu kabi hamma hududlarimizda tashkil etiladi. Asosiy maqsad bu yerda ko'zlangan masala shundan iboratki, biz innovatsion ekotizimni barpo etishda avvalambor huquqiy asosni yaratib oldik. Keyingi qadam sifatida biz albatta ixtirochilik bilan shug'ullanmoqchi bo'lgan yoshlarimiz, innovatsiyalar bilan shug'ullanadigan olimlarimizni qo'llab-quvvatlash uchun ularga zarur shart-sharoitlarni, laboratoriya uskunalari, ishlab chiqarish joylari, maker space'larni va ko'plab shunga o'xshagan imkoniyatlarni yaratib bermoqdamizki, negaki agar yoshlarimiz yo bo'lmasa fuqarolarimiz kelib o'zini innovatsiyasini hayotga tatbiq etmoqchi bo'lsa, g'oyasini loyihaga, loyihasini startupga aylantirmoqchi bo'ladigan bo'lsa, albatta ularga zarur sharoitlar kerak. Sharoit kerak. Bu sohada ham hali qiladigan ishlarimiz aslida ko'p. Bu hamma ishni qildik, hammasi qo'yilib qo'ydik degan narsa emas. Albatta, biz bu narsani tizimli ravishda amalga oshirib kelmoqdamiz. Qo'rg'on shahrida yoshlar texnoparki tashkil etilishi bu bizning yoshlarimizga juda ham katta bir imkoniyat desek mubolag'a bo'lmaydi. Hozirgi kunda yoshlar texnoparkida 200 ga yaqin yoshlarimiz tahsil olmoqda. Yoshlar chegaralanmagan. Yo'q, yoshlari chegaralanmagan. Hozirgi kunda yoshlarimizni biz 5 yoshdan, hattoki 5 yoshdan shu yoshlar texnoparkiga olib kelyapmiz va bularni yoshligidan IT ga, robototexnikaga, 3D ga qiziqtirish maqsadida maktabgacha ta'lim kursini ham tashkil etdik. Demak, innovatsion fikrlashni siz maktabgacha bo'lgan davrdanoq boshlashni maqsad qilgansiz. Juda ham yaxshi, unda bo'lsa jarayon bilan tanishtirasiz. Birinchi yo'nalishimiz bilan tanishsak, shu maktabgacha ta'lim kursimiz. Bu yerda yoshlarimiz shu ingliz tilini ham badiiy, ya'ni yo'nalishlarimizga scratch yo'nalishiga ham rus tiliga ham birato'la hammasi o'qiladi. Maktabga tayyorlov. Maktabga tayyorlov. Bu kursni bitirgandan keyin scratch degan yo'nalishimiz bor. U aynan shu yoshlarimiz uchun yosh avlodni IT ga qiziqtirish maqsadida nima deydi, yaratilgan bir loyiha. Juda ham yaxshi. Keyingi xonalarimizga o'tadigan bo'lsak, bu yerda 3D modellashtirishni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bu yoshlarimiz kirsak bo'ladi. Albatta. Rahmat. Bu yerda o'quvchilarimiz 3D modellashtirish bo'yicha tahsil olishadi va ko'rib turganingizdek, innovatsion rivojlantirish vazirligidan 3D printerlari berilgan. Bu printerlar viloyatimizda yagona. Xo'sh, bu printerlarimizdan chiqqan modellarimiz ham bor. Mana shularni o'quvchilarni o'zlari tayyorlashgan. Albatta, bu innovatsion baklashka. Ya'ni o'zi suvda u ham idishi ham o'zi bilan birga baklashgan. Avvallari IT sohasiga ko'pincha o'g'il bolalar qiziqishardi. Lekin hozir bu yerda qizlarni ham ko'p ko'ryapmiz. Bitta narsani tan olish kerakki, o'g'il bolalarga qaraganda qizlarning ideyasi yoki qanday bir o'ylashi kuchliroq. Fantaziyalari, fantaziya kuchliroq, fantaziya kuchliroq. Bolalarga qaraganda qizlar kuchlimi? Demak, 3D modellashtirishga qizlarimiz ham ko'proq qiziqish bildirishyapti. Bu juda ham yaxshi natija. Albatta. Keling, mana shu qizimiz ishlari haqida gapirib bering. Bu qizimiz shu ustoz shogird an'anasiga muvofiq shu yerda qoldilar. Qizimiz o'zini 3D modellarini ixtiro qilgan, chizib chiqqan, ya'ni va shu modellar orqali 3DD sayti orqali pul ishlashni ham boshlashgan. Keyingi xonamizga o'tadigan bo'lsak, keyingi xonamiz Toshkent shu yoshlar texnoparki Toshkent shahridagi korxonasi bilan hamkorlikda aqlli kameralar ishlab chiqarishadi va tekstildagi xodimlari
kelib ketishini nazoratga olib, ularni oyligini ham hisoblab berishadi. Demak, ularni bandligi ham ta'minlanadi desak to'g'ri bo'ladimi? Ular oylik olishadi. Oylik olishadi albatta. Bu yosh robototexnika yo'nalishimiz. Hozir yoshlarimiz tahsil olishmoqda. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Toshkent viloyati yoshlar salomat bo'ling. Demak, bu robototexnika to'garagi. Albatta, robototexnikada ikkinchi robotimiz, ixtiroyimiz. Hozir shu robototexnikadagi o'qituvchilarimiz o'zini bir kichik loyihalarini ko'rsak bo'ladimi? Shohob kursining loyihasi pul orqali. Xo'sh, bu qanday loyiha ekan? Xususiyati, yangiligi nimada buni? Bu loyiha garaj loyihasi bo'ladi, aqlli garaj loyihasi bo'ladi. Buni o'zini maxsus pulti bo'ladi. Garajning egasinikida, mashinasinikida doimiy turadigan pult bo'ladi bu. Xo'p. Egasi kelganda maxsus knopkasini bosadi, garajga to'g'rilab, buni eshigi ochiladi. Garajga to'g'rilab ochganda buni eshigi ochiladi. Bu endi prototipi, garaj prototipi. Tushunarli. Keyin bu garajni havosini almashtirish maqsadida bunga oyna ham qo'yilgan. Aqlli garaj ekanda. Buni ham o'zini maxsus tugmasi bor. Mana maxsus tugmasini bosganimizda oynasi ochiladi va garaj ichidagi havo almashadi. Va buni garaj ichidagi ichi eshiklar yopilganda ichi qorong'i bo'lmasligi uchun bunga svet qo'yilgan. Svet qo'yilgan o'zini maxsus eti eshik yopilgandan keyin mana oynasi ham yopilganidan keyin buni ichi qorong'i bo'lib qoladi. Shu maqsadda mana svet qo'yilgan. Endi buni haqiqiysini ham bir yasab ko'rishni hech o'ylab ko'rdinglarmi? Albatta. Endi to'g'ri, bu albatta moliyaviy. Bu prototip. Taqaladi moliyaga borib. Moliyaga taqaladi albatta. Xudo xolasa prototipni o'zi startup loyihani maqsadi shuki, kichik bir prototipdan boshlab keyin katta-katta loyihalarga o'tish. Keyingi xonamiz va keyingi yo'nalishimiz bu IT dasturlash xonasi. IT dasturlashda hozirgi kunda Ohangaron shahridagi poliklinikani elektron tizimga o'tkazganmiz va bu sotilgan loyihalarimizdan biri. Hozir уже ikkinchi loyihamizga qo'l urdik. Bu tez tibbiy yordam. Ya'ni uyingizda bemor odam bo'lsa, tez yordamga telefon qilganda lokatsiya orqali aniq uyingizni topib keladi va buni qulay tomoni bir oylik statistika his ham bo'ladi. Demak, bu tez tibbiy yordamni onlayn tarzda chaqirish dasturi, shundaymi? Dasturimiz orqali bemor tanlangandan so'ng bemorimizning manzili shoferning Telegram botiga kelib tushadi. Tushgandan so'ng manzil tugmasini bosamiz va haydovchining manziliga nisbatan biz Google kartadan aniq manzilni yasab beramiz. Masalan, biz turgan joydan hozir bemor joygacha bo'lgan eng qisqa manzilimiz hisoblanadi. Eng qisqa yo'l tez borish imkoniyati bo'lgan. Va bu muammoni oldin ko'p uchratganmiz, ya'ni xoli uylarda aniq bitta joyga bormoqchi bo'lsak, boshqa mahallalarga o'tib ketgan muammolar juda ko'p bo'lgan. Biz shu muammoni oldiga olmoqchi bo'ldik. Aniq manzilni ko'rsatadi? Da, aniq manzilni ko'rsatadi. Agar domda yashaydigan bo'lsa, bemorimiz nechinchi qavatda, chiqqanda qaysi tarafda, hamma ma'lumot yozilgan bo'ladi. Yana qancha mana shunday yaxshi loyihalaringizdan bor? Hozirgi kunda 6 ta startup loyihalar shakllantirilib, innovatsion rivojlantirish vazirligiga topshirilgan. Bu loyihalarimizdan biri 3D modellashtirishda VR ko'zoynaklari orqali darsni o'tish. Masalan, biz turli dokumentlar bilan ishlasak bo'ladi. Bu xonamiz coworking xonamiz. Bu xonada yangi o'quvchilar kelganda va kursni tamomlagandan keyin uchrashadigan xonamiz. Kelajaklari qaysi sohaga bog'lashlari, ITmi, 3Dmi shu sohaga bog'langanliklarini bilish uchun va yakunda o'zlari o'rgangan sohalarini, nima o'rganganlarini prezentatsiya qilib ota-onalarini oldida nima o'rganganlarini aytib berishlari uchun xonamiz. Mana qarang, bu yerda bir yaxshi innovatsion loyihalarni yaratishdi va yaxshigina dasturchi bo'lib bitirishdi bu yerni. Undan keyingi hayotlari, undan keyingi faoliyatlari bilan ham qiziqasizlarmi? Shuncha o'qitganimizdan keyin albatta, chunki ularni biz o'qitib bo'lganimizdan keyin qaysi ishda ishlamoqda va qaysi ishda qay darajada amallashdi, u korxona bilan hamkorlikda ularni so'rab surishtirib turamiz. Hozir mana Anjon yoshlar texnoparki
Ochilganiga endi mana 7-chi oy to'layapti. Shunga qaramasdan bu yerdagi yoshlar nafaqat IT bilimlari balki muhandislik ko'nikmalarini ham o'rganib kelishmoqda. Va bundan tashqari biz yaqinda mana mart oyida start berdik biznes inkubator degan loyihamizga bu Anjon yoshlar texnoparkida. Ya'ni bu loyiha nimadan iborat? Bu loyiha shu yoshlar texnoparkida o'zini startapini yoki biznesini yo'lga qo'ymoqchi bo'lgan bolalar uchun juda bir katta imkoniyat bo'ladi. Ya'ni ular o'zlarini innovatsion loyihalarini prototipga aylantirish va aylantirgan prototiplari uchun shu innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan e'lon qilinadigan grantlarga topshirishdan iborat. İşte kurslarımız var. Kasbga yo'naltiruvchi kurslarımız yoshlarni, undan tashqari xizmat turlarimiz var. Lazer stanoklari bo'yicha buxgalteriya xizmatlari, 3D modellashtirish, 3D printer, reklama xizmatlarimiz var. Yangi ochilgan texnoparkga qiziqish bildirishlar ko'p. Ijtimoiy tarmoqlarda ham, Telegram bot saytlarimizda ham juda ham ko'plab yoshlarimiz ro'yxatdan o'tishmoqda hozirgi kunda. Qiziqish bildirgan yoshlarni zamonaviy o'sha kasb hunarga o'rgatib, ularni o'sha yaxshi mutaxassislarimiz tomonidan yaxshi bilim berilib, respublikaga olib chiqish imkoniyatimiz bor. Bunaqa texnopark hali bizda bo'lmagan. Bu birinchi bor. Bizning mutaxassislarimiz asosan o'sha soha vakillari, soha bo'yicha aniq bir natijaga yetgan tajribali mutaxassislar. Ayni paytda yoshlar texnoparkida kompyuter savodxonligi, motion grafika, video montaj, robototexnika, IT dasturlash, web dasturlash, hattoki bizda blogerlik kursi ham mavjud. Va qo'shimcha tarzda hozir mexatronika, Lego maestro, avia modellashtirish kurslarini biz yo'lga qo'yganmiz. Shu o'rinda bir narsani alohida ta'kidlab o'tmoqchimanki, prezidentimizning farmonlari bilan birgalikda bizda har bitta viloyatlarimizda, hududlarimizda alohida bittadan innovatsion tumanni belgilab olganmiz. Eng so'nggi yangiliklar, eng yaxshi ishlanmalar va albatta eng zo'r innovatsiyalarni biz ushbu tumanlarda aholisiga taqdim etib kelyapmizki, birinchi navbatda ushbu tumanni innovatsion rivojlantirish, ikkinchi navbatda oddiy xalqimizda, fuqarolarimizda hayotida shu innovatsiyalarni sezilishligini. Shu bilan birgalikda mana bu yil bejizga shu inson qadri uchun alohida dasturlar qabul qilinmayapti, mahallalar bilan ishlash belgilanmayapti. Shu o'rinda alohida aytmoqchimanki, biz nogironligi bo'lgan, imkoniyati cheklangan fuqarolarimiz uchun ham bir qancha sotsial deydi, ya'ni ijtimoiy startaplarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Bular albatta shu ko'zi ko'rishida nuqsoni bo'lgan, yo'bimiz ko'z ojiz bo'lgan nimalarimiz uchun Braille alohida ishlanmalarimiz bor. Yoshlarimizni o'zi taklif qilyapti. Ishonasizmi? Samarqand viloyatining Urgut tumanida mana shunaqangi Braille klaviaturalar, Braille displeylar ishlab chiqarilyapti. Nogironligi bo'lgan yoshlarimiz uchun, nogironligi bo'lgan fuqarolarimiz uchun alohida ularga musiqiy asboblar bilan ishlash, raqslar bilan o'rganish va shu kabi imkoniyatlarni o'rgatuvchi alohida platforma yaratilyapti. Va bu kabi misollarni minglab keltirishimiz mumkin. Aslida men asosiy aytmoqchi bo'lgan narsam shundan iboratki, bugungi kunda biz innovatsiyalarimizni oddiy xalqimizni, oddiy fuqarolarimizni xonadoniga, hayotiga, mahallasiga olib kelish bilan shug'ullanmoqdamiz. Mamlakatda innovatsion ekotizimni rivojlantirish, o'zi umuman yoshlarda innovatsion fikrlashni rivojlantirishda xalqaro hamkorlikning ham o'rni juda katta. Mana shunday jarayonlar ham bo'layaptimi? Masalan, chet eldan olimlarni mamlakatimizga taklif etish yoki bo'lmasam o'zimizdagi eng iqtidorli talabalarni startaplar loyihalarini masalan chet elga malaka oshirishga, o'qishga jo'natish. Mana shu jarayonlar haqida. Albatta, bu borada ham tizimli ishlar amalga oshiriladi. Men alohida bu narsaga urg'u qaratadiganligim tizimli bo'lganligini. Biz 2018-yildan boshlab ko'plab yosh olimlarimizni va olimlarimizni qisqa muddatli stajirovkaga yubordik. 500 dan ortiq olimlarimizni. Bulardan ko'zlangan asosiy maqsad bitta narsa. Ilm, fan va innovatsiya chegara bilmaydi o'z aslida. Shuning uchun ham biz
zamon talabiga, bugungi shiddat bilan rivojlanib boradigan davr talabiga javob bermoqchi bo'ladigan bo'lsak, shu davrga, shu talabga javob beradigan kadrlarni tayyorlashimiz kerak va ularni o'zini tengdoshlari, o'zini hamkasblari bilan teppa-teng bir xil darajada bo'lishligini ta'minlab berishimiz kerak. Albatta, bu narsa xalqaro hamkorlik, xalqaro aloqalar bilan amalga oshiriladi. Bu o'z-o'zidan bo'lib qolmaydi. Biz mana shu har bitta ilmiy tadqiqot muassasalarini zamonaviy asbob-uskunalar bilan ta'minlash bilan birgalikda ularda ishlay oladigan yoshlarimizni ham o'qitib kelyapmiz. Bu birinchisi bo'lsa, ikkinchisi o'zini ilmiy tadqiqotini rivojlantirib, nafaqat O'zbekiston balki xalqaro miqyosga olib chiqa biladigan yoshlarimizni o'sha qisqa muddatli stajirovkalarga yuboryapmizki, ertaga ular qaytib kelib mamlakatimizni, vatanimizni rivojlanishiga o'zining hissasini qo'shsin degan. Birgina 2021 yilda oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasalari tomonidan jami 12 ta innovatsion loyihalar taqdim etilgan bo'lib, ular uchun 11.9 milliard so'm mablag' ajratilgan. 2021 yilda 440 ta yosh olimlardan 152 tasi tanlab olinib, xorijiy davlatlarga qisqa muddatli ilmiy stajirovkalarga yuborildi va ular uchun 3 milliard so'm moliyalashtirildi. Bundan tashqari yana bir narsa alohida aytish kerakki, biz boyaga aytilgandek ilm fan chegara bilmaydi, o'zimizni faqat qobig'imizda qolib ketmaslik uchun bir qancha mamlakatlar, rivojlangan mamlakatlar, Xitoy Xalq Respublikasi, Germaniya, Rossiya Federatsiyasi va ko'plab mana Vengriya bilan va ko'plab mamlakatlar bilan birgalikda qo'shma ilmiy loyihalar tanlovlarini e'lon qilamiz. Bunda O'zbekiston tomonidagi olimlar shu hamkor mamlakatning olimlari bilan birgalikda tadqiqotlarni amalga oshirib borishadi va natijasini havola qilishadi. Bu birinchi yo'nalish, bu ham yangi yo'nalish bo'ladigan bo'lsa, umuman yangi bir yo'nalish sifatida biz qabul qilishimiz mumkin. Mana fundamental tadqiqotlarimiz bor. Bizda tadqiqotlarimiz turlarga bo'linadi. Aynan mana shu fundamental tadqiqotlarni ham rahbari sifatida xalqaro miqyosda H indeks deydi, H indeksi bor, Hirsch indeksi bor. Shu Hirsch indeksi yuqori bo'lgan olimlarni mana shu loyihalarga ham rahbar sifatida jalb qilinyaptiki, albatta bundan ko'zlangan maqsad hamkorlikda eng yetuk olimlar bilan birgalikda tadqiqotlarni tashkil etish hisoblanadi. Bu sohada ochig'ini aytaman, juda ham ko'plab ishlarimiz hali oldinda. Biz bu narsada birgalikda hamkorlikda shu hamkorlarimiz bilan ishlarni tashkil qilganmiz, lekin o'ylaymanki, bir narsa odamni quvontiradigan tomoni hozirgi kunda yosh olimlarimiz tomonidan qilingan yangi startup loyihalar, yangi ishlanmalar shu xalqaro miqyosdagi tadbirlarda yo bo'lmasa xalqaro miqyosdagi markazlarda ham yuqori baholarni egallayapti. Bu yaxshi natija emas. Albatta, bu ham yaxshi natija, lekin yetarli emas. Biz bu narsani karra-karra ko'paytirishimiz kerak bo'ladi. Darhaqiqat, innovatsiya bu kelajak degani. Guvohi bo'lganingizdek, yurtimizda bu sohani yanada rivojlantirish borasida salmoqli ishlar amalga oshirilyapti. Buning barchasi inson qadri uchun ekani bilan yanada ahamiyatli.